harbiy bilim bobolardan bizga meros. Jasoratni o'zlashtirdik ustozlardan har o'g'it u har so'zingiz aylab e'zoz. Qatrosdik bo'ldik ahdi olmoslardan. Yurt tinchligin maf etolmas hech bir g'anim. Saboqlarda chiniqqanmiz mohir bo'lib. Kuch qo'sadi kuchimizga harbiy bilim aziz ustoz cho'l sarbonim. Dunyoni lol etgan bahodirlar ham, Sulton Jaloliddin al-Botirlar ham, bobom Amir Temur jahongirlar ham ustozlar qoshida ta'zimda bo'lgan. Ustoz komandirim, tayanchim, tog'im, sizlar mukammaldir. Harbiy sabog'im, harbiy san'at siri, g'olib yarog'im, men ham ta'zimdaman doimo sizga. Yuragimga vatan mehr soldi ustoz. Harbiy bo'lmoq sharafini angladim, ah. Jang ilmidan saboq oldim maktabga xos. Komandirim, aziz ustoz, sizga rahmat. Siz singdirgan harbiy saboq ko'ksimda jon. Yigit ontin ila oqlay ishonchingiz, vatan uchun jismi jonim bo'lgay fido, yutuqlarda hissangiz bor, ulug' tengsiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Surxondaryo akademik litsey o'quvchilari 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan barcha o'qituvchi va murabbiylarni muborakbod etamiz.